Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari, azizlar. Bugungi videomizda, nasib bo'lsa, 104 kvadrat bo'lgan mehmonxonamizni hozir qisqacha обзор ini aytib o'tib ketamiz. Mana shunday необычный обои tanlandi. Shu uyni egalari tanlashdi o'sha. O'zlariga shu ochiq rang yoqar ekan. To'rtta xonaga ham hammasi ochiq bo'ldi. Обои miz super mosh обои 220 mingdan olingan Xitoy обои. 11 ta rulon ishlatdik, 104 kvadrat bo'ldi. Штукатурка ustidan 50 mingdan qilib beryapmiz biza. Ikkisida шпаклёвка va o'sha qirralarni to'g'irlab, угольный qo'yib berib ketiladi derazaga va plintus краска ni ichi bilan 8 mingdan ikki слой, 4 mingdan bir слой bo'ladi. Hozir краска ni boshlaymiz, половой va ustki qismi ikki слой o'sha краска, plintusi ichi bo'ladi o'sha 8 ming. Va devorga keladigan bo'lsak, xonamiz размер i 4,5ga 11,50, balandligi 3,25. Bitta 10 metrli rulonimizdan uchta hilla chiqdi. Sababi ayrim gullarni узор i o'sha заводской chiqaradi, 32 64 santimetr kesiladi. Bunga xudoga shukur, чётко to'g'ri keldi. Nasib bo'lsa, chiroyli qilib tugatib berdik. Mana bu uchinchi xonamiz tugadi. Yana bitta xonamiz bor katta, 7,5ga 4lik. Uni ham nasib bo'lsa, yaqinda обзор larni chiqarib, натяжной bo'lgani bu MDF. Hamma xonalarni nasib bo'lsa, batafsil aytib o'tamiz, azizlar. Qo'llarimiz top toza, supurib, yuvib, tozalab olingan. Nasib bo'lsa, endi hozir birinchi слой краска sini boshlaymiz. Ertaga ikkinchi слой ni dan oldin plintuslarni qotirib, nasib bo'lsa, угольный larni qo'yib, ikkisini o'tamiz, keyin shu bilan yakunlanadi. Подоконник larni ham o'zimiz qo'yib berganmiz. O'tgan yil tagini taxlab ketganmiz. 2 yil atrofida bo'ldi, ustalarimiz потолок qilib ketishgan. 400 ming Qashqadaryoga bo'ladi, viloyatga bo'ladigan bo'lsa, 20 ming metr kvadratga bo'ladi mana shu потолок imiz. Qandildan tashqari faqat mana shunday ko'rinish bitadi 1 metr kvadrati. Объем katta bo'lsa, kelishtirib qilib beriladi, azizlar, murojaat qilaverasizlar. Kimga qanaqa savollar bo'lsa, yozaveringlar bemalol. Ushbu заказ imiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida bo'ldi. Biz o'zimiz Qashqadaryodan, ko'p kishi so'rashyapti, qayerdansizlar, ustalar deb. Musofirdan turib ham заказ bersangizlar bo'ladi. MDF потолок variant juda ham ko'p, 180 mingdan 500 minggacha bor. Material o'zimizdan, qandil olib ilasiz, bo'ldi. Qolgan hammasini o'zimiz qilib ketamiz. Xohlasangiz натяжной, gipsokarton, dekor plus, devorlarga MDF dekor yoki bo'lmasa обои, o'sha lilon to'shash, laminat, foto обои, hammasini qo'limizdan keladi, qilib beramiz komplekt. Потолок ustalarimiz bilan komplekt ishlaymiz. Ular alohida o'sha потолок qilib ketadi. Biza o'sha малярка sini qilib ketamiz. Краска mi, обои mi, xohlagan fasonimizni qilib beramiz, nasib bo'lsa, qo'ldan kelgancha, vaqtga qarab, azizlar. Ishimizga baho berasizlar. Yana bir fayzli xonadonda uchinchi xonasini tugatdik. Yana bitta bor. Nasib qilsin hammaga, juda ham katta, haqiqatda 11,5ga 4,5. Mana bu 13,5ga 5dan katta darvozaxona. Nasib bo'lsa, tag qismi 60 santimetrga to'g'irlab qo'yib ketilgan kafel bo'ladi va tag qismi брусчатка bo'ladi. Nasib bo'lsa, u jarayonlarni ko'rsatamiz. Шестигран qilingan. Bu MDF dekor bo'lgan потолок. Kuzatib boringlar, azizlar, nasib bo'lsa, barcha jarayonlarni ko'rsatib boramiz. Instagramga obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat barchaga.